Pripyat, Ukraina. Chernobyl Atom Elektrostansiyasi. Kelishyapti. Shaylaning. Ko'rganimdan xursandman, JJ. Men ham. Rossiyaga xush kelibsiz. Rahmat. Qanu. Olib keling. Holoplutoniy 9 kilogram. Hajmi 800 kilotonna. Xullas, buning imkoni bor. Shoshilmang, janoblar. Hammani ko'ngli to'lsin deyman. Sen ham kerakli aslahalarni to'plab bo'ldingmi? Nima? Aslahalaringni. Nega so'rayapsan? Plutoniy dastlabki qadam xolos. Muhimi qurolni yig'ish. Hammasini tushunib turibsan. Bu oddiy savol. Yo'q, oddiy emas. Bu haqda so'ramasliging kerak edi. O, muammo chinaqa o'xshaydi. Menimcha o'xitlardan. Kimga ishlaysan? Interpolgami? Mi6-gami? MRB-gami, a? Esingni yig'. Oddiy erkakman. Boshqa bir erkak qarshisida turgan. Otmasligingni so'rayotgan. Kechdimi, ancha olisda. Bu ishga uni o'zi rozi bo'ldi. Nega do'stimga qurol o'qtalyapsan, a? Uning o'tmishi rus mafiyasi bilan bog'liq. Go'yoki qurol savdosi bilan shug'ullangandek, lekin u haqda hech kim eshitmagan. Yetarlicha bilmayman degan. Talaffuzing ham rasvo. Sen rusmisan? Aktyorlik mahoratingni oshirishing kerak. Temir odam 2-dagi Mikki Rurk o'xshaysan. Qanday qilyapti? Uni tekshiryapti. Hammasi joyida. Xavotirga o'rin yo'q. Bo'pti, qo'lga tushdim. Ana, xolos. Josuslik ishida hali endi tetapoya qilyapman. Juda g'alati. Armiyada menga yetadigani yo'q edi. Lekin bu ishda no'noqlik qildim. Ammo bir ishda tengsizman. Aynan nimada? Adabni berishdi. Qo'lingni ko'tar, ko'tar qo'lingni. Nima? Qilyapsizmi? Bu hazilmi? Mening josus qizim.
MRB Langley, Virginia. Ahvollar qalay? Rahmat. Bizning afsonamiz. Men Bobiman, yangi ishchi. Siz bilan tanishish men uchun oliy sharaf. Ma'lumotnomangizni to'liq o'qib chiqdim. Juda maroqli kechdi. Xuddi qiziqarli asar o'qigandek bo'ldim. Kim hisobotingni kutyapti? Ha, yaxshi. Ajoyib zo'r. Kuningiz xayrli o'tsin. Ups. Ahvollar qalay, kaboy? Ha? Yaxshi. Qahramonlik ko'rsatding. Rahmat, xo'jayin. Yo'q, kinoya qildim. Maqsadimiz ularni to'xtatib qolish emasdi, balki ularga nima ma'lumligini aniqlash. Keyin ularni tarmog'ini fosh etish uchun. Ammo endi bu qiyin kechadi, chunki hammasini qirib tashlading, Gregovich. Hasanni bosh hisobchisini, Hasanni o'ng qo'lini. Endi seni deb muammoga kirib qoldik. Bizda plutoniy bor-ku. Haftadan ular ikkita ekan. Mana bu nusxa ikkinchisi bilan qochib qolgan. Xayriyatki uni o'ldirishga hali ulgurmading. Endi unda butun shaharni yo'q qila oladigan bomba bor. Quloq sol. Ish tajribang tasinga loyiq, ammo josuslik bu butunlay boshqa narsa. Tushunyapsanmi? Josuslik sendan ziyraklikni, ehtiyotkorlikni, hushyorlikni va hissiy zakovatni talab etadi. Ha, menda ham siz aytgan o'sha hissiy zakovatdan to'lib toshib yotibdi. Dushmanning maqsadini imo ishoralardan aniq fahmlay olaman, demoqchimsan? Shubhasiz. Yuzimdan nimani o'qiy olasan? O'zingizga aytaveraymi? Qarangi. Jay-jay, men quloq sol, seni hurmat qilaman. Bizga yaxshi xizmat qilding, ammo ochig'ini aytganda bu ish sen uchun emas deb hisoblayman. Bugun bo'shsan. Uyinga borib daming ol. Rahmat, Jimmy. Xayrli tun, Mittivoy. Aleksiya, dam olish uchun biron nimani yo'q. Menga bir fransuz guruhi yoqadi. Ularni konsertiga borgandim. Ular menga juda yoqib qolishgan. Ha, Fransiyada yashash maza bo'lsa kerak. Shanba kuni konki uchiga borasanmi? Mayli, oyimdan so'rab ko'raman. Xo'sh, nima deysan? Bilaman o'zi, fransuzcha qo'shiq haqida aytmasligim kerak edi. Ha, bu shunchaki do'stona suhbat. Викер Парк, Чикаго, Иллинойс. Футболкан чирали экан. Оша кунги саёхатдам. Ха. Мактабда нима гаплар? Ажойиб. Хамма синфдошларим янги келганларни яхши кутиб олишар экан. Мени хамма зиёфатларга таклиф қилишди. Бу ҳақда қандай фикрдаligimni айтайман? Уй машғулотларга ўтишим керакми? Йўқ. Менимча, агар ўзингни юқотиб қўймасанг, yaxshi do'stlar orttirsang, hammasi yaxshi bo'ladi. Ular nima deyishini aytaymi? Nima ekan? Ular ota-onalarini ziyofatlarga chaqirishmaydi. Birga boraymi? Yo'q, rahmat. Yo'ldan qoch. Kecha Chicago yutdi.
سلام بالالر سلام. بیارگه اتر بو نما بو ما بو فرانسیس گروخه ان خلاص مرابا یبته یزینگه مرابا سرت بالیب سم خازرونه اینستاگرام گه قویمز سورتلارمنا اجتماعی ترمقلار گه قوشگه رخصت بیرشمیده آیم کیبر بولینگدن قرقده سینه کمگه کرگیم بار سیزلارنا کنکی اوچشگه بارا سیزده بیشتدم قره سکسته لایک توپلده Rossiyadagi muvaffaqiyatsizlikka qaramay, xodimlarimiz yangi ishni ochdi. Ularning taxminicha Hasan mana bu odam bilan birga ishlagan. Viktor Markes, Fransiyaning sobiq maxfiy xizmat xodimi. Mana 20 yildirki u noqonuniy qurol savdosi bilan shug'ullanadi. Yaqinda u xalqaro miqyosdagi xavfli qurolga ega chiqdi. Sho'rolar davrida yasalgan mitti yadro bombasi. U ko'p yillar davomida akasi David bilan hamkorlikda ishlagan. Ular doim bir-birlarini qo'llab kelishgan. Ammo David kunlarning birida ukasiga qurol chizmalarini berishni istamaydi. G'azabga tushgan Viktor akasini o'ldiradi. Politsiya uni ushlashga uringanida, u qochishga muvaffaq bo'ladi. Bechora qiz, ish qilib ahvoli yaxshimi? Yaxshi ekan. Agar Markiz o'sha chizmalarni topib, ularni sotishga muvaffaq bo'lsa, tamom bum, uni sotishdan avval qo'lga tushirishimiz kerak. Buni unutmang. Qayerdaligini bilamizmi? Ma'lumotlarga ko'ra, u hozir Berlinda. Berlin, yaxshi ko'raman. Kristina, ish seniki. Bizda yana Mi6 dan olingan ma'lumotlar ham bor. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, u o'zining Parijdagi advokati bilan aloqaga chiqqan. Uchiga chiqqan ablah odam, Kol. Parij ham chakki emas. Kristina, Parij ham seniki. JJ. Hasir. Bobby bilan kuzatuvdasiz. Tushunmadim. Nahotki. O'lgan akaning xotini AQShga qaytdi. Uni bu ishlarga daxldorligi aniqlanmadi. Markiz qo'lga tushmagunicha uni kuzatib turgan ma'qul. Bu sizning vazifangiz. Chicago, Illinois. Mana yetib keldik. Ishonkim kelmaydi va nihoyat meni ham topshiriq bilan yuborishdi. Tag'in siz bilan. Fuqarolarga yanagalik qilishni topshiriq sanamayman. Keyin biz deyishni bas qil. Agar bu topshiriq bo'lmasa, unda bularni net yorib keldik. Bir reja uchun. Ha, birdan xatar sezilsa, ularni ishga solamiz. Iltimos, bularga tegma. Kechir, Mittoy. Uy chak emas. Bu yer Parij emas. Qo'y yer. Karavot bor ekan. Olaver, men divanda uxlayman. Qon oqdi. Yo'q, nega qon bo'lar ekan? Kimni qon oqadim? Yo'q, qon ekan. Xabar keldi. Nihoyat ishga kirishamiz. Demak, Keyt o'lgan markizning rafiqasi, u Chicagolik. 3 oy avval qizi bilan qaytib kelgan. Yaqin qarindoshlari ham yo'q, ijtimoiy tarmoqdan foydalanmaydi. Ko'ni shifoxonasida ishlaydi. Maoshi yetarmikan? Bilmayman. Xo'sh, qizi Safi 9 yoshda, Oak Tree maktabiga o'tgan. Uni menga qo'yib ber. Ishga kirishamiz. Barini tezda bajaramiz. Shh.
qanday ajoyib. Doim yoningizda go'sh olib yurasizmi? Ha. Bu biroz qo'pol bo'ldi. Xonani tekshiraman. Kameralarni o'rnataman. Kameralar joyida. JJ menga ulandim. Tushunarli. Tashqarda nima gap? U qaytib keldi. Bilasanmi, hamyonimni unutib qoldirman. Yo'q, atay qilganim yo'q. Hayronman, nega bunday bo'ldi? Birchan! Qayqa? Hamyon turmaydigan biron xonaga. Qanday haydashimni bilasan? Mayli, ko'rishguncha. Xayr. Yo'q, unday qilma, basqir. U haliyam hamyonini qidiryapti. Dahliz bo'ylab kelyapti. Yo'q, xonaga kirdi. Yo, xudoyim. Endi nima qilay? U oshxonada. Beshgacha sanayman, yugurasan. Yo'q, hozir yugur. Eshikdan eshikka tosh qot. Bo'ldi, chiq, chiq. Qanday ajoyib. Aqldan ozyapmanmi? Ortiq chidolmayman. Tushunaman. Kutish. Yana kutish, hayajonlanish va yana bir marta kutish. Yo'q. Zerikish. Ha, buni ham tushunaman. Kutishdan yomoni yo'q. Hey, sendan ko'p narsalarni o'rganishimga imkon tug'ildi. Senga kech nimani o'rgatmayman. Ha, kasb taqozosi bilan oralik masofani saqlashingni tushunaman. Bu kasbiy masofani saqlash uchun emas. Yo'qmi? Mayli, lekin baribir seni yaxshi tushundim. Ha, demay o'z mahoratingni amalda namoyish etasan, men esa. Unga tegma, dedim. Mana bu qoyil maqom bo'ldi. Xuddi shu haqda aytayotgandim. Menga ham shunaqa ishlarni o'rgatib qo'y. Maxsus tayyorgarliklarsiz buni o'rgana olmaysan. Sen texniksan, men esa jangchi. Kim bilsin, balki jangchiga aylanib hammani hayratga solarman, ehtimol seni ham qutqarib qolarman. Sen meni hech qachon qutqarmaysan. Yordamchi, yordamim tegib qolar balki. Qo'ysang-chi, bir ikki urinishda o'rgansa bo'ladigan mashq-ku bu. Mana bunday. Ay. Eshikni yop, iltimos. Rahmat. Nima bo'lganini bilaman. Aynan nimani? Allaqanday bir noxush xabar borligini yuzingizdan o'qidim. Yo'q, hammasi joyida. Bugun mazza qilib spagetti yeymiz. Keyin seni chang'uchga olib borolmas ekanman, qizim. Oyi, hozir zudlik bilan shifoxonaga yetib borishim kerak. Kechir, Sofi. Hamma boradi axir. Bilaman, bilaman, lekin ilojim yo'q. Unda bunday qilamiz. Qaytib kelganimda biron joyga boramiz. Kinogami? Albatta, bo'lmasam-chi, katta qiz bo'lib qolsam ham oyim bilan kinoga boraman. Bu shaharni yoqtirmayman. Ha, men ham. Selinjon qo'shiqlarini tinglasak nima bo'pti? Darrov bular chang'i uchishni ham xush ko'rishadi deb o'yladingizmi? Qiziq ekansiz-ku, shundaymi? Xudoyim, yo'q, mazza tuting men. Hazillashdim singlim, albatta chang'i uchib turamiz. Bu bizni eng sevimli mashg'ulotlarimizdan biri. To'g'rimi, og'ayni? U ha dedi. Jon deb borardim, lekin bilasizmi, ertaga ishim juda ko'p. Og'aynim bo'lsa uydan turib ishlaydi. U psixoterapevt. Rostdanmi? Odamlarga masofadan turib qimmatli maslahatlarni beradi. Istasangiz siz ham uni kurslarga yozilib, muammolaringiz haqida u bilan bafurcha gaplashsangiz bo'ladi. Sochingizni turmaklashingiz haqida ham. Yo'q, ular tabiatan shunaqa.
Detsizlik ham o'ziga xos bir det aslida. Unga qarab turamiz, tashvishlamang, hatto pashsha ham uchib o'ta olmaydi. To'g'ri mo'g'ayni? U yana ha dedi. Tushlik muzlatkichda. Bugungi kun uchun kechir. Seni yaxshi ko'raman. Oying. Dushman hujumi. U kamerani topib oldi. Opa, ko'ppagi. U buni kameraligini tushunmaydi. Aniqmi? Bordiyo sezib qolsa ham buni kuzata olmaydi. U simsiz ishlaydi. Kim bilsin deysan? Wi-Fi orqali ishlaydigan mitti kuzatuv kamerasi. Tovuq va kartoshka va brokoli, tushunarli. Senga muzqaymoq. Salom, Karlos. Yana vanilsiz. Juda soddasanda. Salom. 10-15-20. Qaytimi kerak emas. Kecha oziq-ovqat olishni unutdik. Maktabda nima gaplar? Zerikmadingmi? Yo'q. O'zingizda nima gaplar? Ochig'ini aytsam, biroz og'ir kun bo'ldi. Avtohalokatda ko'pchilik jiddiy tan jarohatini olgan. Hamma yer qon bo'lib ketdi. O'ylab topyapsizmi? Yo'q, shunchaki sen bilan dildan suhbat qurishga urinyapman, qizim. Mushukni deb ranjiyapsanmi menda? Onasi shuncha g'amxo'rlik qilishga urinsa ham anavi oyimchani parvoyi palak. Kim oyimcha ekan? Bu yerga qanday kirding? Kamerasi bor ekan, jonli efirda bo'lishi mumkin. Umar bo'damisiz? Yo'q. Nega unday deyapsan? Amakim qaytib qoladi deb o'ylab bizni kuzatyapsizlarmi? U qaytib keladimi? Yo'q. U oyimni yomon ko'radi. Yangi yil bayramida janjallashib qolishgan. Keyin oyim uni boshidan musallas qo'yib yuborgandi. Bir hashamdor restoranda. Unga tegmaganing ma'qul, bu unga yoqmaydi. Juda ham jiddiy vaziyatga aralashib qolding, qizcha. Kel, yaxshisi muammo kattalashmasidan menga telefonni berasan. Hozir sizni fosh qilsam, o'zingiz muammoga uchraysiz. Uni bulutga saqlashim mumkin. Bitta tugma bilan uni hammaga yuboraman. Qo'rqitmoqchimi? Yo'q, menimcha jiddiy aytyapti. Quloq sol, qizcha. Biz seni do'stlaringmiz, seni himoya qilamiz, seni va oyingni. Unda nega berkinib uyimizni kameralardan kuzatyapsiz? Balki chetga o'tib gaplashib olarmiz. Bo'ldi, seni fosh qilishdi. Ishni boshqasiga topshirishadi. 9 yashar bola bizni fosh qilganda xabar topsa, tamom bo'lamiz. Biron taklifing bormi? Uni o'ldiramiz. Bu baxtsiz hodisadek bo'ladi. Zinadan tashlab yuboramiz. Nima? Qarang-a, hammasini yozib oldim. Bu biroz jiddiyroq eshitildi aslida. Men hazillashgandim. Juda kulgili. Yo men videoni oyimga ko'rsataman yoki biz kelishib olamiz. Bu qizcha anoyi emas ko'rinadi. Qanday kelishuv? Aytib qo'yay, bu faqat bir martaga. Boshqa qaytarmaymiz. 40 daqiqadan so'ng juftakni rostlaymiz. Ha, tushundim. Qanaqasidan beray? 4 o'lchamdagisidan. Sizgacha? Menga shart emas. Konki uchmaysizmi? Men seni faqat olib kelishga ko'ndim. Bir o'zimni muzga qo'yib yuborasizmi?
Axir sizlarda shior ham bor-ku. Nima edi haligi? O'zingnikilarni tashlab ketma. Ha, lekin sen askar emassan. Shoshmang. Konkida uchmaysizmi? Yarim soatdan keyin ketamiz. Ana bu yerda nimani ko'ryapsiz? 90 ta fuqaro, janubiy hududda soqchilar kam. Ochiq maydon. Odamlar yayrab o'ynashyapti. Siz ham urinib ko'rishingiz kerak. 29 daqiqa qoldi. Yoki qo'rqyapsizmi, a? Qir 9-chi o'lcham bormi? Nimani kutyapsiz? Shundoq ham vaqtimiz kam. Bo'pti, bo'pti, tushundim. Tuzumisiz? Ha. Ajoyib usul. Bo'bak. Tirmizak. Bo'pti, borib do'stlarim bilan ko'rishaman. Ay janob, yana bir yiqilib berasizmi? Yo'q. Aniqmi? Oyoqda zo'rg'a turibsiz-ku. Hozir boblab adabingni bersam, sen ham oyoqda zo'rg'a. Salom qizlar. Voy, bu yerda nima qilyapsan? Har doim kelaman. Balki birga uchamiz. Bizni boshqa rejalarimiz bor. Qizlar ketdikmi? Ketdik. Hozir boramiz. Xayr. Ya Xudoyim. Maydondan. Bu yerda qo'pollik qilinmaydi. O'zlari boshlashdi. O'zim ahmoqman. Odam qurib qolgandek mana shu barzangi bilan konki uchga kelamanmi? Shunga majbur bo'ldim. Qaysidir suyagim sindi chog'i. Biroz og'riyapti. Balki muzqaymoq yermas, og'riqni unutasiz, a? Muzqaymoqqa kelishmagandik. Barini oyimga tushuntirib berarsiz balki. Xo'sh. Biroz yordam berdi. Menga ham. Kelishuv bitdimi? Tushunmadim. Meni kimligimni hech kimga aytmasliging kerak. Avvalgidek yashayver, bizni ishga aralashma. Bo'pti, kelishdik. Bu nima? Kelishuv ramzi. Rostdanmi? Bo'ling. Uni sizga qoldirib ketgandim. Yo, Xudoyim! Ana u! Nega uni jimjiloqni ushlab turibsan? Oy, to'xtang, to'xtang, to'xtang! Qizimga tegma, bezori! Telefonni bering! Qaray, tushunmadingiz? Hozir politsiya chaqiraman. Sizga quloq solmay o'zim xiyobonga konki uchishga bordim. Maktabimdagi ikkita bezori bolalar meni turtib yuborishdi, yiqildim. Hamma yerim og'ridi. Keyin u meni ko'rib qolib yordamga keldi. U o'sha bolalarni urishib berdi. Keyin meni o'tish uchun muzqaymoq berdi. Mana uyga ham olib keldi. Shu xolos. Ana xolos. Siz bo'lsa bechorani qiynab qo'ydingiz-ku. Xayriyatki bu barzangi javob qaytarmadi. Savlatiga bir qarang. Kechirasiz. Bu meni qizim. Shuning uchun men yordam kerakmi? Yo'q, hammasi joyida. Uyimga bora qolay. Men yaxshiman. Tashvishlanmang. Ha, tuzukman. Menim ko'rsizlar qattiq xafa bo'ldi. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Bu haqda gapirishni istamayman. Xullas, vaziyat nazoratimiz ostida. Yo, Xudoyim, uni ham o'ldirdingmi? Nimalar deyapsan? Ota-onalar kunim. Sofi, yordam ber. Hoziroq. Sofi! Jay-Jay, sizni chaqirmoqchi edim. Yuring tez. Yana soch chiqib keltir, Sofi. Oyi, Jay-Jay keldi. Nima? Nega? Keling, yordamlashaylik. Yo'q, hammasi joyda. Rahmat. Hozir bir zumda amallayman. Quvurmi?
Qani? Yo'q, gap quvurda emas. Nega endi? O'zi qoch. Qiziq, u odatda mehmonlarni xushlamasdi, lekin sizni yoqtirib qoldi. Ha. Juda qiziq. Qani, kech o'zimga? Gap quvurda emas ekan. Ha. Nima bo'ldi ekan? Balki JJ kechki ovqatga qolar. Yo'q, qola olmayman. Menimcha esa qola olasiz. Yo xudoyim. Zaytun yog'i tugabdi. U peshtaxtada, xantalning yonida. Haligi. Rahmat. Kechirasiz. Muhim qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Bemalol. Eshitaman. Hol ahvol so'rab qo'ng'iroq qilyapman. Kuzatuvdagi obyektimizni uyda senga pisharib qo'yibdimi? Shoshma. Hammomga ham kamera qo'ydingmi? Nima uchun? Chunki o'z ishimni ustasiman. Yana qayerda sirlashardi? Qayerda? Gapni aylantirma. U yerda nima qilyapsan? Meni kechlikka taklif qilishdi. Rozi bo'la qoldingmi? Boshqa choram yo'q edi, qizcha majburladi. Tushunarli. Ish shu darajaga borgan ekan, aftidan kechlikka qolishingga to'g'ri keladi, cho'g'i. Faqat xushmuomala, xushyor va ehtiyotkor bo'lishni unutma. Keyin tezroq u yerdan ket. Hazillashyapsanmi? Yaxshiroq g'oyang bormi? Ha. Ularni tinchitaman. Sen bo'lsa bulutdagi videolarni o'chirasan. Keyin uyni portlataman. Xuddi gaz sirqishidek bo'ladi. Keyin tinchgina qaytsaman bo'ladi. Ha, tovuqni biroz tuzi kamroq bo'pti. Ha, chetlari ham kuyib ketgan. Buni bemazaligini qo'ya turing. Afg'onda bir oy qamalda qolganimizda faqat kalta kesaklarni yerdik. Ularni otish mumkin emasdi. Yo'qsa dushman manzilimizni aniqlab olardi. Tosh bilan urib o'ldirishga majbur bo'lardik. Jonivor rosa chiyillardi. Keyin ularni quyosh tig'ida pishirardik. Go'shti deyarli pishmasdi. Uning ustiga suv yo'qligidan peshobimizni ichardik. Bobbi, nimalar deyapsan? Ma'zur tuting. Anchadan beri odamlar bilan kechlik qilmay qo'ygandim. Oyjon, ertaga ota-onalar kuniga men bilan borishga vaqtingiz yo'q ekan, balki JJ meni olib borar. Bilaman, bu yaxshi fikr emas. Mutlaqo. Nima uchun? Menimcha u juda band. Juda ham. Bekor gap. U ishsiz. U kun bo'yi uyda monitorlarga termilib o'tiradi. Keyin Sofi. Odob saqla qizim. Odobli bo'l. Sinfdoshlarimni hammasi ota-onasi bilan keladi. Sizni esa vaqtingiz yo'q. Meni esa hech kimim yo'q. Oyimdan boshqa. Iltimos. Rostami? Ota-onalar kuni? Ha, qizcha ayyor ekan. Terrorchilarni sog'inishni boshladim. Xayrli tun, JJ. Nimasini aytasan? Dugonangizga salom ayting. O'sh rejamiz qanday? Bilmasam, menda ham birinchi marta. Doim kirish nuqtasini nazorat qilish lozim. Tushundim. Unutma, men yashirin ish olib boryapman. Men haqimda hech kim bilan gaplashma, yo'qsa fosh bo'lib qolaman. Bu o'ta maxfiy topshiriq. Uni hech kim bilmasligi kerak, uqdingmi? Bu kino emas. Sen uchun sahnaga chiqib tomosha ko'rsatmayman. Ey, yana bir narsa. Suv quvurini sen buzib qo'yganingni ham payqadim. Shundaymi? Bilmasam, sizga shunday tuyulgandir. Bor ekanu yo'q ekan. Bir mahmadona qizcha bo'lgan ekan. Kunlardan birida u g'oyib bo'libdi. Jasadi esa topilmabdi. Ertaklarni xush ko'rasizmi? Men ham bittasini bilaman. Bir MRB josusi bo'lgan ekan. U 9 yoshli qizchani hammomiga yashirin kamerani o'rnatibdi. Bos ustiga uni oyisini ham tekshirib ko'rmoqchi bo'libdi. Uni maktabda o'rgatishmaydi. Yo, xudoyim. Qochishga urinmang.
ishimiz hali bitmadi. Bilaman. Shunchaki maktabni yoqtirmayman. U hech kimga yoqmaydi. Axir bu maktab-ku. Hammamiz unga arang chidab yashaymiz. Bo'pti, yuring. Hammaga salom. O'quvchilarimiz sizga maktabimizni tanishtiradi. Keringlar, avvalo ota-onalar bilan yaqindan tanishib olsak. Kim boshlamoqchi? Andre? Oyim bilan keldim. Salom, men Tinaman. Odamlarga pul muomalasi ishlarida yordamlashaman. Biz jamoamiz bilan kompaniyamizning barcha samolyotlari uchun jadval tuzamiz. Mitti robotni boshqaraman, yurak klapanini ichidan muolaja qila olaman. Shu jarayon bilan yiliga 100 dan ortiq insonni hayotini saqlab qolaman. Sofi, sen kim bilan kelding? Men qo'limni ko'tarmadim. Bilaman. Bu meni yaqin do'stim, JJ. Kechirasiz. Uzr qizaloq. Oyog'im. Uzr. Hammaga salom. Men ismim JJ. Hozir ishim haqida biroz o'ylanyapman. Ishsizda? Yo'q. Bungacha ishim bor edi. Butun dunyoni axlatdan tozalaganman. Chiqindixonada ishlarkan. Bolalar, odobsizlik qilmang. Dunyoda yomon kasbning o'zi yo'q. Muhimi sidqi dildan ishlash kerak. G'alati qizda kimni olib keldi? Axlat deb meni nazarda tutganim yomon odamlar edi. Ochig'ini aytsam, sobiq harbiyman. Hozirda maxfiy topshiriq bo'yicha ishlayapman. AQSh razvedka bo'limida. Uni qaysidir ma'noda MRB ham deb atashadi. Bu haqda aytishim mumkin emas. Ammo bu yerda yoqimsiz gaplarni eshitdim. Shuning uchun barini fosh qilishga majbur bo'ldim. Bordiyu, bu ma'lumot shu xonadan chiqqudek bo'lsa, sizni topaman. Hazillashdim. Qisman. Sizga o'q uzishganmi? Ha. Jarohatlaringizni ko'rsatasiz. Halol. Kimnidir o'ldirganmisiz? Ko'pchilikmi? Quloq soling. Muhimi bu emas. Muhimi ularni hammasi yomon odamlar bo'lishgan. Terrorchilar, o'g'rilar, qotillar va hokazo. Yana jig'imga tekkanlar. Bu gaplarni bolalarga aytish noto'g'ri, menimcha. Biz sizni eshitdik, o'tiring. Nimaiki qilgan bo'lsam, barini vatan tinchligi yo'lida qilganman. Sakkiz, to'qqiz, o'n. Izlagani ketyapman. Sizlarni topdim. Ertagacha, Sofi. Ko'rish kuncha. Shoshmang, JJ. Besta xonim. Qo'ysangizchi, shunchaki pem.
Bugun hammani hayron qoldirdingiz. Siz bilan tanishganimdan juda xursandman. Rahmat. Men ham. Chiqishingiz hammaga yoqdi. Yaxshi boring. Ko'rishguncha. Xo'p. Pam. Yirtib tashlang. Nima? Yirtib tashlang dedim. Nega endi? Qiziqishlar to'qnashuvi. Endi yutib yuboring. Yo'q. Salom. Oyi. Xo'sh, qalay o'tdi? A'lo darajada. Ertagacha Sofiya. Xayr, Jajay. Xayr. Do'stlarim bilan xayrlashaman. Bora qol. Ko'pchilikka yoqqan ko'rinasiz. Juda ko'pchilikka. Rahmat sizga. Arzimaydi. Sofiya bilan xursandki. Париж, Франция. Ahvollar qalay? Kelishuvimiz bor edi. Maktabimga borganingiz uchun sizga rahmat aytmoqchi edim. Hamma sinfdoshlarimga yoqdingiz. Oyimga ham. Yordamim tekkanidan xursandman. Uylanmagansiz? Nima edi? Sizni yaqindan bilmoqchiman. Fe'l-atvoringizni. Tashqi ko'rinishingizdan yomon amakiga o'xshamaysiz. Ammo yolg'izsiz. Qalbingiz jarohatlangan. Mazah qilyapsanmi? Xotiningiz o'lganmi? Yo'q. Sherigingizmi? Yo'q. Sinib jamoangiz xalok bo'lganmi? Endi vijdon azobi qiynayaptimi? Bas qilasanmi? Quloq sol. Xizmatda oson bo'lmaydi. Ayniqsa seni uyda kutayotganlarga. Meni otib qo'yishganida uyga qaytdim. Xotinim esa meni tashlab ketdi. U bunday hayotga chidolmadi. Men ishimda yolg'izlik yaxshi. Meni deb boshqalarga jabr bo'ladi. Shunaqa. Nega senga bularni aytyapman? Baliqchi undan qolgan yagona xotirangizmi? Gap tamom. Shoshmang. Men ham josus bo'lishni istasam-chi, ulg'ayganimda. Xo'sh, nima deysiz? Omad. Jiddiy aytyapman. Ishonmaysizmi? Qizaloq. Sendan josus chiqmaydi. Ha, tushunarli. To'r devorning ichida tikuvchi yoki oshpaz bo'lishni orzu qilib yashayman. Yoki oyinga o'xshab hamshira bo'lishing mumkin. Bilasizmi? Menimcha Bobidan so'ray qolaman. U jamoaning miyasi. Siz esa shunchaki mushakdorsiz. Kimni mushakdor deyapsan? Bobi taqlilchi, mendek tajribali emas. Sen uchun eng munosib ustoz bu. Mug'ambiri. Boshqa bunaqa qilma. Avval qayoqqa boramiz? Tirgami yoki sinovlar maydonchasigami? Tirga 9 yoshliklarni kiritishmaydi. Unda qayoqqa? Bilaman, aldashni qoyillatasan, lekin poligrafi bor dushman qo'liga tushib qolsang-chi? Nimalar qilyapsan? U bu yerda nima qilyapti? Nafasingni nazorat qil. Kichik uzilishlar ham aldayotganingni sezdirib qo'yadi. Eng oddiyidan boshlaymiz. Senga savol beraman, sen esa unga noto'g'ri javob berasan. Bu ignalar bir zumga ham siljimasligi kerak. Tushunarlimi? Birinchi topshirig'imni qachon bajaraman? Qachon tayyor bo'lganingda. Men tayyorman-ku? Yo'q edi. Yaxshi. Binoni ko'ryapsanmi? Ha. Bu yerdagilarni taniysanmi? Yo'q. 10 daqiqa ichida mana shu hayvonlardan biridan chiq. Yolg'on ishlatib birovni uyiga kirishimni istayapsizmi? Bu juda xavfli ish. Men uyimga muammosiz kirding-ku.
Menga 5 daqiqa yetadi. Kimga ishlashingni ayt. Men 4-sinf ko'rinishidagi KGB josusiman. Akamning 3 ta oyog'i bor. U qisqichbaqa sotadi. Oyim esa kutubxonachi. Yolg'onni aniqlash uchun menga mashinan kerak. Ha. Ha. Uni ko'zlaringdan o'qiy olaman. Endorfin hidi, kaftlarning terlashi asosiy belgilar. Ko'zning birozgina pirpirashi ham shuni o'zi yetadi. Mana bundaymi? JJ, siz juda ta'sirchan va mehribonsiz. JJ, menga qomatingiz juda yoqadi. Bas qana. JJ, hech qachon steroidlar ichmaganingizga ishonaman. Yo, xudoyim ey. JJ, bo'ldi, qo'ysangiz-chi? Hazillashdim. Har qanday olishuvda kutilmagan harakatlar muhim o'rin tutadi. Sen mitti va zaifsan, men esa aksi. Bu mashqda meni chalg'ita olishing kerak. Ya'ni shu bilan dushmanni chalg'itishni o'rganasan. Aks holda omon qolmaysan. Voy! Mitti voy! Mitti voyam. Sovuqqon qiz ekan. Menga o'rgatganlaringizni barini YouTube'dan ham topsa bo'ladi. Nahotki, rostdanmi? Qachon menga chinakamiga josuslarga xos narsalarni o'rgatasiz? Masalan, bir yerni portlatib, ortga qaramay yurishni yoki jinoyatchini o'ldirishdan avval nima deyish kerakligini. Haqiqiy hayotni uddalab bo'lmas topshiriq filmi bilan adashtirma. Nima? Buning uchun o'zing yangi jumlalarni o'ylab topishing kerak. Har bir jinoyatchi uchun o'ziga xos jumlalaringiz bormi? Ha. Aytaylik, qotil muzqaymoq sotuvchi qiyofasida bo'lsa-chi? Unga biroz sovuqqon bo'l deb uni muzlatkichga tiqib qo'yadi. Qorbobo bo'lsa-chi? Yangi yil muborak, jahannamda. Kuchuk libosidagi soat sotuvchi bo'lsa-chi? Vaqt soating keldi, itni bolasi. Kuning qalay o'tdi? Chakkimas, senikchi. Yaxshi. Bir gap bo'ldimi? Yo'q. Anaqmi? Bir nimadan bezovta ko'rinasan. Unga poligrafdan o'tishni o'rgatding. Menga yo'q deganding. Xudbin ko'rinishni istamayman-ku, JJ, lekin uni yoshi 9 da. U tun chiroq bilan uxlaydi. Men esa tajribali hakerman, ingliz tilidan magistrman. Biz shunchaki birga aylandik. Unga hech nimani o'rgatmadim. Unga portlagichni yig'ishni o'rgatding. Lekin u haqiqiy emas. Gap bunda emas. Shunga xafa bo'lyapsanmi? Bunga emas. Istasang, buni senga ham o'rgatishim mumkin. Gapni aylantirma. Hozir boshqa mavzuni ko'tardim. Biz sherikmiz. Yanglishasan. Biz sherik emasmiz. Ey! Kechki ovqat tayyormi? Hozir ovqat pishiraman. Ha, pulni o'sha hisobga o'tkazaverasiz. Yaxshi. Alo? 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 Viktor, bu yerda nima qilyapsan? Tinchlan. O'limdagi moslama har qanday to'lqinni to'sib qo'yadi. Nimalar deyapsan? MRB seni kuzatyapti. 2 daqiqadan so'ng ular shu yerda bo'lishadi. Demak, menga kerakli narsani berishing uchun senda ro'parasi 1 daqiqa bor. Nimani? Akam chizmalarni qayerga yashirgan? Bilmayman. Senga ishonmayman. U ham menga ishonmasdi.
hech kimga ishonmasdi, ayniqsa senga. Men faqat uni eng yaqin do'stiga yashirish uchun berib qo'yganini eshitgandim, xolos. Eng yaqin do'stiga? Ha. Lekin uni kimligini bilmayman. Men esa bilaman. Safi, 911, tez yetib keling. Muammo chiqdi. Ey, tuzukmisan? Nima bo'ldi? Gaplashib olishimiz kerak. Tushunmadim. Oyi masalasida jiddiy gaplashib olamiz. Lekin sizni yaxshi bilaman. Shuning uchun meni diqqat bilan eshiting. Men o'qib ko'rdim. Gap shundaki, siz haqiqiy erkaksiz, ammo ta'sirchansiz, hissiyotga beriluvchan bo'lib qolgansiz. Sofi, nimalar bo'lyapti? Meni aldab chaqirdingmi? Men haligi Jiji. Bu yerda nima qilyapsiz? JJ suratlarimni tomosha qilishga keldi. Tasviriy san'at uning joni dili ekan. Rostdanmi? Ha. Ha, albatta. Bu nima, Safi? Ranglar ajoyib tanlangan. Buni qushligini bir qarashda bilish mumkin. Mana bu bilan taqqoslab ko'ring. Bu nima balo bo'ldi? Sasiskami, itmi? Mushkmi, shuni bo'lmaydi. Bundan battar bo'lmasa kerak. Dahshat. Hali tugatmadim. Men tezroq yuraman, oyi. Uy vazifalarim ko'p. Xayr, JJ. Xayr. Hali maktabda bo'lgan ishlar uchun uzr so'ramoqchiman. Bunaqa bo'lishini istamagandim. Rostdanmi? Men sezmadman ham. Anchadan beri yolg'iz bo'lganim uchun odamlarni orasida qiynalaman. Sizni biroz tushunaman. Ammo bola tarbiyasida siz aytayotgan gaplar emas, balki amallaringiz namuna bo'ladi. Sofiya ham yolg'iz. Dadasi bir yil avval halok bo'lganda o'zini hech nima bo'lmagandek tutishga harakat qiladi, lekin qiynalayotganini sezib turaman. U kuchli qiz. Oysiga o'xshab. O'zimni qandayligimni bilmayman. Men bilaman. Haligacha ba'zan oqsayapman. O'sha kungi ish uchun ma'zur tuting. Sirimni bilishni istaysizmi? Ha, albatta. Nima qilayotganimni bilmayman. Chin so'zim. Ha, men ham. Mana bu qushga qarang. Voy, u jarohatlanganmi? Yo'q, shunchaki uni panadan chiqarib qo'yish kerak, xolos. Hammasi yaxshi bo'ladi, do'stim. Mana bunday. Balki haqdirsiz. Balki uni yonida kimdir bo'lish kerakdir. Ma, buni sira kutmagandim. Bechora qushcha. O'ylab qoldim. Payshanba kuni oqshomda bo'sh vaqtim bor ekan. Balki ishdan keyin kechqurun birga ovqatlanarmiz. So'z beraman, ovqatni men pishirmayman. Mayli. Juda soz. Ajoyib. Ha, zo'r bo'lardi. Xayr. Ha. Xayrli tun. JJ. Salom. Nima bo'ldi? Nega yana cho'chirdingiz? Bizni tinglayotganmiding? Ochig'ini aytsam, bilmayman. Sizdan kutmagandim. Ammo uni qo'ldan chiqarmasligingiz kerak. Biron taklifingiz bormi? Balki uni raqsga taklif qilarman. Raqsga? Ko'rsating-chi? Flosmi? Dabmi? Krankmi? Level upmi? Qaysi biri? Yo'q. Yo'lni yarmiga kelganda orqaga chekinmaslik kerak. To'xta, to'xtang, yo'q, yo'q. Yuragingiz xuruj berdimi? Nega endi?
Menga so'z bering. Oyim bilan kechlikka borishingiz mumkin, ammo raqs tushmaysiz. Tavakkal qilmang. Tushunarlimi? Namuncha o'jar bo'lmasang. Tushundingizmi? Ha, tushundim. Yaxshi. Xayrli tun. Xayr, Safi. Qo'llayotganing uchun rahmat. Arzimaydi. Bu qanday shoshirin chaqiruv ekan? Aytarli hech gap yo'q. Qiziq. Men biron nimani bilishim kerakmi? Yo'q. Tushunarli. Balki ishdan keyin kechqurun birga ovqatlanarmiz. Ha. Are you kidding me? Esing joyidami? Nima qilmoqchisan o'zsa? Esim joyida. Buni o'zim ham o'ylamagandim. Kutilmaganda ro'y berdi. Sen aqldan osib qopsan. Avvaliga u bilan chang'i uchishga bording. Keyin ota-onalar majlisiga, endi esa kuzatuv obyekti bilan uchrashuvga chiqmoqchiligingni mendan yashiryapsanmi? Shu tariqa u xavfsizlikda bo'ladi. Bizni vazifamiz bu emas. Biz uni shunchaki kuzatishimiz kerak edi. U bilan aloqaga kirishmasdan. Hech qanaqa vazifa yo'q. Bularni bari safsata. U yerda hech qanday sirli ma'lumotlar ham yo'q. Faqat otasidan ayrilgan oila va salom. Haqiqat shu. Haqiqat? Biz nihoyat haqiqat haqida gapira boshladikmi? Juda soz. O'tgan topshiriqda butun jamoangdan ayrilganingdan xabarim bor. Bu maxfiy edi. Ha. Ha, lekin men hakerman. Bizning ishimiz shu. Sen ham aql bilan ish ko'rsang yomon bo'lmasdi. Agar menga ishonganingda albatta, lekin sen o'z boshimchasan-ku. Yolg'iz ishlaysan. Yanglishasan. Balki chindan ham o'sha uchrashuvga chiqqaning ma'qulmikan. Ehtimol shu tariqa o'tmishingni unuta olarsan. Tatuirovka to'la badaningdagi yuraging biroz halovat toparmidi? Boraman ham. Ko'rasan. Bo'lmasam-chi. Yoqimli ishtaha tilayman. Bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. Ikki kundan so'ng. Ey, Jay-Jay, mumkin mi? Uchrashuvga ketyapman. Ha, Safi bizdan yordam so'radi. Bu ko'ylak urfdan qolgan. Allaqachon. Qani, yura qol. Kirsang-chi. Nimani kutyapsan, kiraver. Kate Xushfil ayol, to'g'rimi? Albatta. Go'zal. To'g'ri. Mehnat sevar, yolg'iz ona. Rod maqsadini aniqroq bilmoqchi. Bu shunchaki kechki ovqat. Totni yolg'iz onasi ulg'aytirgan. U xavotir olyapti. Ha, tushunaman. Biz qo'shnilardek suhbatlashyapmiz. Ochiqni ayta qol, bizdan hech nimani yashirma. Uxtaymi? Xo'p, og'ayni. Yigitlar, o'zimni yaxshi tutaman, so'z beraman. Ishonchingiz mumkin. Bo'pti, qancha vaqtimiz qolgan? 10 daqiqaga kechikyapman. 10 daqiqada hech nimaga ulgurib bo'lmaydi-ku. Uchrashuvni bekor qil, boshqa kunga ko'chira qol. Yaxshi? To'g'ri haq. Buni uddalaymiz. Birinchi galda ko'ylakdan boshlaymiz. Duradgorga o'xshaysan. Biz nima Kanadada yashayapmizmi? Keyin qiyofani o'zgartiramiz. Tushunmadim. Meni qo'rqityapsiz. Safina aytishicha, yaqinda Parijdan kelibsiz. Ha. Dadasi halok bo'lganida biroz u yerda yashadik, ammo ancha qiynaldik. O'tgan yili politsiya uyimizga bostirib kirdi. Keyin bor mol-mulkimizni musodara qilishdi. Hisobimizni muzlatib qo'yishdi. Aftidan yerim qing'ir ishlarga aralashib qolgan ko'rinadi, lekin buni bilmasdim. Yaqin insonning sendan o'zini sir tutib yashashiga chidolmas ekansan. Oh, yana senmi? Vaziyat qanday? 2 soatdan beri gaplashib o'tirishibdi. Hammasi joyida, kayfiyatlari a'lo. Ko'rinishi chakki emas. Ko'ylakni qayoqdan oldi? Unga Tod bilan Karls tavsiya qilgan ko'rinadi. Tushunarli. Ovozni yoqaymi? Buni iloji bormi? Meni kim deb o'ylayapsan? Qizaloq.
Xullas shunaqa gaplar. JJ senga o'rgatganlarini menga ham o'rgatsang zo'r bo'lardi. Yo'q, shart emas. O'rgatishi mumkin. Agar telefon suhbatlarini tinglashni o'rgatib qo'ysangiz. Senchi? Bu tomonlarga seni qaysi shamollar uchirdi? Keyt, senga shaxsiy masalada bir gapni aytishim kerak. Balki raqs tusharmiz. Anchadan beri raqs tushmay qo'ygandim. Menimcha, hojat yo'q. Buni xayolingizga ham keltira ko'rmang. Qo'rqyapsanmi? Ay, yo'q. Ketdik. Zor. Qani olqa. Yo'q, yo'q, yo'q. Ha, ha, ha. Oy, shoshma, shoshma. Uzr, kechirasiz. Oy, yo'q. Hozir boshlanadi. Bu yaxshilik bilan tugamasligi aniq. Shrekni oxiridagi to'yga o'xshayapti. Ajoyib kun bo'ldi. Men uchun ham. Xayrli tun. Xayrli tun. Bu albatta murakkab bo'ladi. Avval sendan nima istashlarini aniqlashing kerak. Keyin shunga munosib harakat qil. Bu jarohatni qayerda olgansiz? Bunimi? Otishmada. Mana qarang. Bu chuvin. Zo'r. Diqqatingni jamla, xo'pmi? Nega dadamni o'ldirishdi? Menimcha, menimcha u noto'g'ri qaror qilgan. Ayniqsa amaking bilan birga ishlaganida. Ammo u seni tarbiya qilgan ekan, demak, yomon odam bo'lmagan. Xo'sh. Matematikani boshlaymiz. 12 ta jinoyatchi bor, men ularni tinchitishim kerak. Bitta sherigim bor. 12 ni ikkovimizga bo'lamiz. Har birimizga nechtadan jinoyatchi to'g'ri kelyapti? 12 ni 2 ga bo'lsa 6 bo'ladi. Lekin sherigingiz Bobby bo'lsa 12 uni qamas sizniki, u bo'lsa sizni qo'llab turadi. Shoshma. Yana 7 kishi seni o'rab oldi. Ular qayoqdan kelganini bilmaysan, chunki hakerlaring yaxshi ishlamagani uchun ularni ko'rmay qolishgan. Ups. Sen murdasan. Salom, Kate. Salom. Bir iltimosim bor edi. Eshitaman. Navbatchiligim cho'ziladigan bo'ldi. Sofiyaga qarab tura olasanmi? Hammasi joydaligini bilaman, lekin uni yolg'izlatkim yo'q. Albatta. Katta rahmat. Darvoqa, uy vazifalarini ham tekshirib qo'ya olasanmi? Albatta. Uy vazifasini qildik. Ha? Kechki ovqatga nima? Men pishirishni bilmayman. Shunga oqsilli kokteyl ichyapman. Do'kondan sendvich oldik. Shunaqa. Buni olaman? Seni bir soniyaga mumkinmi? Ha. Bilaman. Qolishimni aytishim kerak edi. Bunaqa bo'lishini kutmagan. Uzr, lekin Safi ko'ndirishni eplaydi. Yo'q. Nega endi? Aksincha, rahmat demoqchiman. Hayotimizga
Ba misolim musaffo havodek kirib kelding. Oyi, buni qayerga qo'yay? Men hozir. Tamom bo'lding. Berlin, Germaniya. Chizmalar qani? Vaqt oz qoldi. Azar, behuda tashvishlanyapsan. Ularni topdim, lekin menga 24 soat kerak. Bu yerdan ketaylik. Hamma yerda yig'oqchilar bor. Markiz izlayotganini topganga o'xshaydi. Hujumga o'ting, hoziroq. Ularni o'rab oldik. Endi qocha olishmaydi. Muhim xabarmi? Ha, bo'lmasam-chi. Shuning uchun sizlarni bu yerga chaqirdim. Topshiriq tugadi. Nima? Markizni o'rab olgandim. Taslim bo'lishni o'rniga u o'zini o'zi portlatib yubordi. Bir qancha jasadlar topildi. Tibbiy ekspertiza ish olib boryapti. Topshiriq tugadi. Oilani kuzatish shart emas. Bo'ldi. Lekin Chicagoga qaytib borib, narsalarimizni yig'ishtirib kelamiz. Aniqroq aytadigan bo'lsam, narsalaringizni bu yerdan yig'ishtirasiz. Jen Nursen, Winchesterimga kirdingizmi? Bu bizni ishimiz. Buni tushuntirib beraman. Million marta ko'rilgan qoyil. Gap bunda emas. Birgina topshirig'ingiz bor edi. Bor yo'g'i bitta, o'tirish va kuzatish. Lekin yo'q, siz yo'riqnomani buzdingiz. Topshiriq ham yo'qqa chiqishga oz qoldi. Bu benayb yo'q. Bu bo'shadingiz. Ana xolos. Bu gapni Chicagodaligimizda qo'ng'iroq qilib aytish mumkin edi-ku. Shu yerga chaqirish shartmidi? Axir bu qimmat-ku. Email buzilib qoldimi? Soliqlarchi. Bobbi, biron nima desang-chi? Yo'l bo'yi jim ketding. Bo'pti, men nohaq edim. Maslahatlaringga kirmadim. Bir nima deb ayt. Mendan nega xafasan? Xafa emasman. O'zingga kela boshlaganingni ko'rish menga ham yoqardi. Amadingni bersin. Salom. Salom. Kiraver. Xo'p. Qayerda eding? Ha, menmi? Haligi menda yaxshi xabar bor. Yana ehtimol yomon xabar ham bor. Lekin avval yaxshidan boshlayman. Mayli. Keyt, menga juda yoqasan. Juda ham. Qalbda qulflanib yotgan hislarni qayta ozod etding. Menda ham shunday bo'ldi. Yomon xabaring qanday?
Obo. Biz Emir bidanmiz. Afsusdaman. Keyt. Ahmoq ekanman. Keyt. Keyt. Qani ular. Keyt. La'nat. Ishing ustasi ekansan. Qoyil maqom ijro. Hikoyalaring. Va Sofi. Sizlarni himoya qilmoqchi edim. Jeji, Sofi xonanga kir. Iltimos. Oy, jahlingiz chiqmasin. Barini tushuntirib beraman. Bu haqda bilarmiding? Sofi. Nega bunday qilding? Ishimiz shunaqa, Kate. Ket. Sofi. Nima qilib qo'ydim? Shuncha paytdan beri sen haq bo'lgan ekansan. To'g'ri. Ishga shaxsiyatni aralashtirma, lekin men Kate bilan muloqotga kirishdim. Zaiflik qildim. Shaxsiyat zaiflik emas. Yo'q, topshiriq vaqtida kutilmagan hodisalar ro'y berishi tabiiy. Ammo odamlarning shaxsiy hayoti ham bo'lishi kerak. Lekin menda emas. Meni faqat baliqcham bor. Ahvoli qalay? Yomon. Dunyoda eng qayg'uli kino. O'zini aylantirib kelaman deb chiqdim. Ayyorsan. Lekin bu yerda bo'lmasliging kerak. Bu sizga. U baliqchi emas, o'lib qolmaydi. Doim siz bilan bo'ladi. Yur, seni kuzatib qo'yaman. Endi boshqa hech qachon ko'rishmaymizmi? Senga xat yozib turaman. Seni hech qachon unutmayman. So'z beraman. Oyi? Oyi, sizga nima bo'ldi? Sofi, borib aylanib ke. Yo, xudoyim! Qanday ajoyib. Sofiyani MRB'dan yangi dadasi kelibdi. O'tiringlar. Bizni tinch qo'yib ketinglar. MRB bizni kuzatyapti. Hadima yetib kelishadi. Buyog'ini hal qildim. Bu ishda menga portlagichlar va 2-chi jahon urushidan qolgan tunnellar qo'l keldi. Barakalla. Meni butunlay tinch qo'yishmaydi. Lekin menga bir kun ham yetadi. Unga tegmang. Bu kuchukchaga. Ozor bermayman. U men uchun har biringizdan muhimroq. Chunki u akamning yaqin do'sti. Hey!
Yok dayım. Yeniden ama kalemen. Bari bir. Bunu açarken ben de. Bo'lmasam-chi, qizchaga o'rgat, menga shart emas. Tayyor. Salom do'stlar, biz tot bilan sizlar uchun taom tayyorladik. Ketganingiz ma'qul. Ha, mehmonlarimiz bor edi. Nega endi? Bu ovqatni pishirish qanchalik qiyinligini bilasizmi o'zi? Ketinglar. Bo'ldi, tamom. Totni jahlini chiqardingiz. Tot. Ko'zlarimga ishonmayman. Buni qayerdan bildingiz? Menga ber, JJ. Yo'qsa peshonangdan darch ochib qo'yaman. Hech nimaga tushuna olmadim. Bu binoda haqiqiy qo'shnilarimiz bormi o'zi? Yo'q, hammasi jassuslar. Biz freelancerlarmiz. Eringizning o'limidan so'ng chizmalar haqidagi ma'lumot chiqib ketganidan so'ng ular shu yerdaligini aniqladik. Uzoq muddatli reja tuzdik, hech kimdan shubhalanmaslik uchun. Ha, sen ham yaxshi ishlading. MRB'dan kelganingni bilardik. Ammo obyekt bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotga kirishasan deb o'ylamagandik. Qani bo'l. Fleshkani ber, JJ. Senga dushmanchiligim yo'q, do'st bo'lib qolamiz. Markus, ushla. Qimirlama. Yo'qsa sizlarni ayab o'tirmayman. Pushaymon bo'lasiz. Hepkini bosmasligingni ikkimiz ham yaxshi bilamiz. Oh, sen meni bilmas ekansan. Hatto qurolni ham ushlashni bilmas ekansan-ku. Ehtimol. Lekin boshqa ishni maromiga yetkazib amallayman. Hozir. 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 Qo'y boring, JJ! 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 Mana ular. Sen meni sug'urtamsan. Men amaki deb chaqirma. Dadang bilan bir-birimizni yomon ko'rardik. Uyga borishni istayman. O'chir! Indamay ket. Bobi, o'sha yerdamisan? Bizni ko'ryapsanmi? Ha, hozir sun'iy yo'ldoshga qayta ulanib olay. Biroz vaqt oladi. Telefonda ulanib ham topish mumkin. Sen yo'lingga qara, xo'pmi? Piyodalar yo'lkasi bu. Esini yeyapsan? Yo'q. Bu fleshkada nima bor? Yadro quroli chizmasi. Baribir meni aldamasliging kerak edi. Sen haqsan. Aldamasligim kerak edi. Yo'ldosh tayyor. Sizlarni ko'ryapman. U ko'prik tomonga harakatlanyapti. Tushundim. 4 miladan so'ng chapga qayriling. Ilovani ishlatyapsanmi?
Ha, bunaqa qaytishingdan qo'rqyapman. Kımırlama, cımatar. Kate, menimcha bu... Mahkam ushla. Siz manzildasiz. Men bunaqasini kutmagandim. Axir men... Men ham buni kutmagandim. Uni qochirib yuborma. Nima qilmoqchisan? Tavakkal qilaman. Az yo'lagini jar yoqasiga kim yotqizgan, a? Bu nimasi? Mana endi o'zingizdan ko'ring. Ko'ramiz, xola. Yo'q, mendan o'tib keta olmaysan. Qilmi chiqaryapsan? Hozir sisternaga o'q uzaman, hammamiz o'lamiz. Unda qurolsiz hal qilamiz. Buni qayerda ko'rgandim, a? Men biroz bandman. Samolyot, sisterna, faqat fashistlar yetishmayapti. Gapirmay tur. Qarama. Menga qara. Safi, tezroq bu yerdan chiqmasak pastga qulaymiz. Sen oldindan chiq, men orqadan chiqaman. Qanotda ko'rishamiz, xo'pmi? Shoshilma. Pastga qarama. Buni uddalaysan. Uqtingmi? Bo'pti. Thank you.
Sofi, menga ber. Sofi, unday qilma. Sofi, ber dedim senga. Shunda o'zingni va yangi do'stingni hayotini saqlab qolasan. Sofi, yo'q. Uni ahmoqona rejalari bilan ishim yo'q, JJ. Mayli, olaversin. Barakalla. Legal degandim. Sizlarni o'ldiraman. Bekorlarni aytibsan. Yo'q! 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 Yoqimli parvoz tilayman, muttaham. Yoqimli parvoz tilayman, muttaham. Men ham shunday dedim. Biroz asabiylashdim. Chakkimas qizcha. JJ, u hozir portlaydi. Qochdik, qochdik. JJ, to'xtang. Sofi. Iltimos. Nima qilyapsiz? Portlamadi. Bunisi qiziq emas. Mayli, hech qisi yo'q. Rahmat. Hech kimga aytma. Nima? Yoningda granata bormidi? Bo'ldi, yetar, yetar. Jiddiylashamiz. Olqishlaringiz ortiqcha bo'ldi. Bu usul ko'pchilikning e'tiborini tortdi, ammo oila siz tufayli omon qoldi. Bu yaxshi. Qahramonlik ko'rsatdingiz. Rahmat. Xo'sh. Biz ko'p o'yladik va ishga qayting. Xo'p. Bu gal o'zingiz istagan topshirig'ingizni beraman. Xo'sh. Hozircha sayohatga chiqmay turamiz. Uyda bo'lgani ma'qul. Chicago atrofdami? Ehtimol. Sherigimdan so'rashim kerak. Rostdami? Chicagomi? Ha, hali-ki. Hali-ki yana furgonga qaytsam degandim, qurollarsiz. Mayli. Keyin agar chindan ham sheriklar bo'lsak, unda men ham JJ bilan teng maosh olishni istardim. Men ham. Teng huquqlilik. Bu haqda yuqori bilan maslahatlashim kerak. Tomda hech kim yo'q, biz eng oxirgi qavatdamiz. Yaxshi uchyapsiz, JJ. Rahmat. Ha, senga gap yo'q. Safi, yur, qo'llashmacha o'ynaymiz. Hozir. Do'stlarim kutishyapti. Men bora qolay. Bora qol. O, xudoyim. Faqat bu emas. Cardio.